Maylimi, sizga bir ehson sifatida do'konimizga olib borib bir kiyintirsak? Inshaalloh. Rozimisiz? Qayerdan o'zingiz? Murodadan. Bir kunda necha pul ishlab topasiz? Kami 100 ming bo'ladi. 54 ga kirib, bozorda mana Alloh kuch quvvat beribdi, arava tortib yuribsiz. Birovda haqqini yemasin. O'shanda pulida ham baraka bo'ladi, ishida ham baraka bo'ladi. Taassurotlaringiz qanaqa bo'ldi? Rahmat. Yoqdimi sizga? Rahmat. Bo'lmasa bitta duo qiling. Ortiqcha narsa kerak emas. Shu do'konlarda pastdan hamisha shunaqa bo'lsin. Olinglar, o'ldirmanglar. Pastdan birlariga ming bersin. Jigar, qo'ldan kelgancha Alloh yo'lida harakat qilyapmiz. Ushbu ishimizga yordam sifatida qo'llab-quvvatlash uchun like, kommentariya ayamaymiz. Siz uchun tekin, lekin biz uchun juda ham muhim bu amalingiz.